Assalomu alaykum Agina House obunachilari. Mana bugun ishlomimiz bugun nechi? 25 mi, 24 mi? 25. 25 oktyabr, Shanba. shanba kuni xudo xolasa Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskida joylashgan Sherishgan fermasida mana sizlarga buqachalardan chiqarib beramiz. Angus. Mashallah. Bular narx navosiga kelsak, hozir so'rab bilamiz hozir bularni. Faqat Angus bu yerda. Hozir yoqda semental aralashlari bor hammasidan. Bu yerdan sizlarga ko'rsatganimiz Anguslar ko'rsatamiz. Mana. Charchoqlar bor hammasini. Endi keyin mana bu yoqda mana Mickey Mouse'lari. Bu yoqda Mickey Mouse shunaqalari. Sharqlar bular narxlari nechi puldan nechi pulgacha bilasanmi, bilmaysanmi avval bularni? Eng kichkina anaqa. Ha? 19 dan 22 gacha mana anguslarimiz narxi navosi. Sirasini yetib ketamiz. Bu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart emas. Dakansa ko'rish yoqsa, dakansa ko'rib ketaverasiz xudo xolasa. Hozir yoqdan sizga shoxli varan Greenfordlar ko'rsatamiz. Sementallar ko'rsatamiz. Xudo xolasa ko'rsataveramiz. Yangi partiyada bular. Kecha kelgan ertalab. Kecha ertalab kelganda bular. Kecha ertalab kelgan bular. Kecha ertalab kelgan. Otlarga chiqargan bular. Bizga ham prosmotr bo'lsin deb qo'yamiz akalar. Yo'qsa yangi odamlar bo'layotgan, ko'rayotgan bo'lsa, podpisatsiya bosib, like bosib ketinglar. Xudo xolasa firmadan chiqarib turamiz, sotilgan narx-navorini chiqarib turamiz, klientlar kelgan olgan narxlarini, qaysi buzoq qanchaga ketdi. Yangi kelgan mollar ko'rsatamiz, optimum ketganini ko'rsatamiz. Ketdik Shahriyor yo'q ko'rinli, endi yo'lda qanaqa mollar bor?